Avvalambor, assalomu alaykum hammaga. Mana biz yaxshi niyatlar bilan boshlagan o'sha aksiyamizni mana birinchi etapini desam bo'ladi. Birinchi etapini o'zini hoziga yetkazdik. Akfa Midline klinikasi bilan birgalikda ikkita bolacha tanlandi va ularni yaxshi omadli operatsiyalarni o'tkazishga muvaffaq bo'lindi. Hozir qizim operatsiya olib kirib ketishdi. Ham hayajonlaman, ham qo'rqoman, ham bir tarafdan xursand bo'lman tuzalib chiqishiga, xudo xolisi. Hamma bolalar qator dunyo ham tuzalib chiqishdan umid qilib o'tiraman. Xudo shifo bersin, ilon tuzalib chiqsin. To'g'ri telefon qilishgandi, xursand bo'lib ketdim-da, lekin voy rahmat deb qo'yib qo'ydim-da, lekin bir past turib yana telefon qilib, ertasiga yana telefon qilib so'radim. O'z familiyamizni yana bitta qarab bering, Bahodirovami-da debdi, lekin ular ham ha, Bahodirova deyishdi, xursand bo'lib ketdim. Ko'p bolalar deyishdi, ushalar orasidan ikkitasini tanlab olishadi deyishganiga unchalik umid qilmadim-da. Lekin telefon qilganlarda rasalimni xursand bo'lib ketdim. Rahmat hammalarga. Buni paroklar juda ham ko'p joylarga borganman buning orqasida. Ular hammalik tuzalib ketsin, ularga ham shunaqa yordam beragan homiylar chiqsin, yordam bersin. Hamma bolalar tuzalib ketishini xohlayman. Hammamizga ma'lumki, o'sha biz aksiya e'lon qildik, aktyorimiz Alisher Uzoqov bilan birgalikda. Sababi tug'ma yurak nuqsoni bilan tug'ilgan va shu tug'ma yurak nuqsonini bartaraf qilish iloji bo'lib turib, o'sha moliyaviy tarafdan, ya'ni pul masalasida qiynalib qolgan oilalarimiz juda ham ko'p. Ularga yordam beradigan odamlarimiz, yordam beradigan saxiy insonlarimiz ham juda ham ko'p. O'shalar qatorida mana hamkorlikda o'sha aksiya e'lon qilib bemorlarimizni ko'rikdan o'tkazdik va ikkita bemor bolamizni tanlab olib operatsiya qildik. Operatsiyamiz xudoga shukr juda ham muvaffaqiyatli o'tdi va ikkita bemorimiz ham hozir yaxshi holatda o'sha uyiga javob berish chiqish holatida turibdi. Shu narsani ta'kidlab o'tmoqchimanki, o'sha moliyaviy ahvol juda ham og'ir, ijtimoiy ahvol og'ir bemor borlichalarimiz, oilalari o'zlariga mana shu yordam beradigan saxiy insonlarni yoki qanaqadir yordamchi qo'llarni topganda bemalol bizning klinikamizga murojaat qilishlari mumkin. Sababi bizning klinikamizda hozir o'tkazilayotgan operatsiyalar saviyasi bemalol chet el operatsiyalari, chet elda qilinadigan operatsiyalar saviyasi bilan bir xil. Bizdagi o'sha rezultatlarimiz ham hozir bemalol o'sha Yevropa yoki boshqa davlatlarni statistikasi bilan bemalol tenglasha olamiz. Aytmoqchimanki, yig'ilgan o'sha saxiy insonlar tomonidan yig'ilgan pulni ortiqcha sarflamasdan bizani klinikamizga kelsanglar, o'sha chet elda qilinadigan operatsiyalarni, hamma turdagi operatsiyalarni o'zimiz qilish imkoniyatimiz bor va bu bemor bolachalarni sog'lom hayotga qaytarishga imkoniyatimiz yetadi. Hammaga avvalo boshiga bunaqa kulfat tushmasligini tilab qolardim. Farzandlar, hech kim farzandi hech qachon kasal bo'lmasin avvalo. Biz esa har doim qo'limizdan kelgancha hammaga yordam berishga harakat qilamiz. Boshqa bir san'atkorlarni ham mana shunday yo'lda qatnashishlarini men so'rab qolgan bo'lardim. Bu borada esa albatta bu bolachalarga ham, balki o'sha san'atkorlarga ham qo'ldan kelgan Akfa Midline klinikasi ham yordam berishga tayyor.
Shuning uchun boshqa bir turdagi operatsiyalarni, qiyin operatsiyalarni o'tkazishga ham tayyor. Xudo xohlasa, nasib qilsa, mana shu ikkita bolachamiz hozir sog'ayib uyiga chiqib ketdi. Va endi keyingi etap, endi boshqa bir shu boshiga biroz shunday kulfatlar tushgan kichkina bolachalarni o'sha qiyin operatsiyalarni o'tkazishga balki harakat qilib ko'rarmiz yana. Hammaga rahmat, e'tibor uchun. Hech kim kasal bo'lmasin. Rahmat.